Koridor 2022 tadbirlari doirasida Ishtixon tumani Sofoqxo'ja mahalla fuqarolari yig'inida navbatdagi nasha plantatsiyasi, ya'ni kanabis ekilgan butazor aniqlangan. Bu zahri qotil iste'moli ortidan yer yuzida yilga millionlab insonlar hayotdan bevaqt ko'z yumayotgan bo'lsa-da, oson mablag' ortirishni ko'zlagan qo'shtirnoq ichidagi dehqon faqat o'z nafsini o'ylagan. Ishtixon tumani Sofoqxo'ja mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan xonadonlarda Qoradori 2022 yil 2-bosqich tadbir davomida tezkor ma'lumotga asosan xonadonni ko'zdan kechirganimizda uning yashash xonadonida giyohvandlik o'simligiga o'xshash o'simliklar borligi aniqlandi. O'ziga tegishli bo'lgan 20 sotxli dala hovlining 4 sotix maydoniga marixuana ekib, ko'zdan pana qilish maqsadida atrofiga makka jihori urug'ini qadagan. Ikki o'simlikdan birinchisi tayyor bo'lib, sarg'aygach, ikkinchisi ko'zga tashlanib qolgan. Spetsialni ekilmagan-ku bu narsa. Bilganda yana qilinmaydi-ku. U bilinmaganda bilinmay turib ekilgan. Uni bitta akadan olganmiz. Aprelda urug'i tashlangan, sepilgandi. Chiqqan chiqmagan qoladi. Endi yeyish maqsadida. Ondan-sonda patrulyona qilamizda. Hamma ham adashak. Yigitning aytishicha, bu o'simlik ekish qonunga xilof ekanligini bilmas emish, ammo xaridor chiqqan ko'rinadi, mahsulot quritilmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, dehqon yigit kanabisdan marixuana tayyor tovar sifatida foydalanish maqsadida bida poyalarining orasiga kanabis poyasini qo'ygan holda uni quritgan. Plantatsiyadan 40 donaga yaqin kanabis butalari aniqlangan bo'lsa-da, agrotexnika ishlari yaxshi olib borilganligi sabab balandligi 3 metrdan oshgan, diametri esa 3 metrga yaqinlashgan. Hozirgi vaqtda Ishtixon tumani tergov bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Dehqon boboning aytishicha, shu yilning bahor oylarida yaxshi niyatlar bilan yaxshi daromad olish maqsadida makkay oralariga pomidor urug'ini sepgan. Ko'rib turganingizdek, bu boshqa narsa o'sib chiqqan. Bu kun Chingiz Norqulov, Masha Bulashev, Samarqand.